bu ham payg'ambar alayhissalomni ayollarga nisbatan qanchalik muruvvatli bo'lganliklariga misol tariqasida keltirilgan ya'ni payg'ambar alayhissalom ayollarni tinglay olardilar ya'ni u ayollarni gapir gapirganda buni eshita bilishlik o'sha gapini eshitib sabr qilib eshitishlik bu ham bir muruvvatga kiradi gapirma gapirma debvuboramizu biz bo'ldi ko'p gapirmadi ayollarni bir eshitish o'sha ularni bir ichki o'zini his tuyg'usi bor uni dardi bor o'sha ayollarni ham bir eshitishi bilishi kerak inson balollanmay shuni eshitib bilishi kerak osha rosziyallohuau aytib bergan bu hadis uzun hadis shu uzun bo'lishi bilan birga payg'ambar alayhissalom sabr bilan o'shani eshitib o'tirganlar bu hadisda bir qancha ayollar kelishib erlari haqidagi bor gapni yashirmay aytishga ahdlashishgan ummuzar hadisi deyiladi buni ummuzar hadisi uzun qissa lekin shunga qaramay payg'ambar alayhissalom balallanmay eshitib o'tirganlar mana shu foydadan xoli bo'lmaganligi uchun shu o'rinda biz ham shu hadisni sizlarga bir aytib beramiz oshro roziyallohu anho aytadilar o'n bir ayol bir yerda o'tirib erlari haqida biron gapni yashirmay aytishga ahdlashdilar birinchi ayol shunday dedi erim chiqish qiyin bo'lgan bir notekis tog' cho'qqisidagi ozg'in tuya go'shtiga o'xshaydi chiqay desang osonmas haligi go'shtni olay desang emas ya'ni bu ayol erini ozg'in tuya go'shtiga o'xshatyapti bu tuya go'shti ozg'in bo'lishi bilan birga chiqish qiyin bo'lgan baland bir notekis tog' tepasiga qo'yilgan o'zi bunday notekis baland tog'qa chiqishi o'zi qiyin aslida uni ustiga go'sht ham semizgina emas shuncha bir mashaqqat chekishga arzimaydigan darajada oriq erni mazammat qilib aytilgan bu o'xshatishni eriga tegishli bo'lgan joyi uni go'shti bir shirin go'sht kabi ham emaski balki o'sha tuya go'shtiga o'xshaydi bir qo'y go'shti bo'lganda ham mayli edi lekin bu tuya go'shti e, tuya go'shti uni o'zi ko'pchilik tuya go'shtini o'zi xohlamaydi uni ustiga oruv bo'lsa tuya go'shti ham haligidek bo'ladi <hı> semiz bo'lganda ham bir amallab buni eplab bir yeyish mumkin bo'lardi ba'zi bir odamlar muomala qilish juda qiyin bo'ladi bu ayol ham erini shu misolini shu tarzda keltiryaptiki erim o'ta zaif bo'lganda xohlagan tarzda undan foydalana olmayman to'shakda holatini erini to'shakdagi holatini sifatlab men erimdan biron narsada foydalansam oriq tuya go'shti yegindey bo'laman u oriq va zaif bo'lishi bilan birga xulq ham yomon odam u bilan qanday gaplashishi qanday muomala qilishi unga qanday yetishishni bilmaydi bu bad xulqligidan bu unga ne bir mashaqqat bilan yetdim deganda ham foydalanishga loyiq biron narsa ololmayman rohat topolmayman haqiqatda shunaqa ba'zi odamlar borki ularni rozi qilish o'ta mushkul bu odamni rozi qilish xuddi bir tik qoyaga tirmashib chiqishdek qiyin gap bu ayol erini ana shunday tasvirlamoqda endi yani ikkinchi ayol ikkinchi ayol u ham erini yomonlab men erim haqida biron narsa demayman gapirsam biron ikki ichkiri qolmay gapirib qo'yishdan qo'rqaman ya'ni bu ayol erini aybi ayblarini ko'pligiga ishora e, qilyapti erim haqida bir gapga tushsam kamchiliklari ko'pidan e, gapim to'xtamaydi deb qo'rqaman qaysi kamchiligini aytay uni yuzidagi bo'rtiimi bo'ynidagi shishgan nima yoki qorni va jasadni turtib chiqqan tomirlarini aytaymi qaysi aybini kamchiliklarini aytay o'rgiliklar deb erini yomonladi ba'zi bir ulamolar bu gapini bu ayolni gapini men erimdan ajralib qolishni ko'tara olmayman erim haqida yomon gaplarni gapirgulik bo'lsam va u eshitib qolsa keyin meni taloq qilishidan qo'rqaman chunki o'rtada farzandlar bor qolaversa o'zim ham unga bog'lanib qolganman degan ta'biri ham shu sharhi ham aytishgan lekin birinchisi birinchisi gap kuchliroq gap hisoblanadi haqiqatda shunaqa ya'ni ayollarni vafodori juda kam bo'ladi bu hadisda ham erini maqtagan ayollarni soni erini yomonlagan ayollarga nisbatan kam payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hayit kunida ayollarni oldiga kelib ularga pand nasihat qilgan so'zlarida ey ayollar sadaqa qilinglar zero men do'zax ahlini aksari ayollar ekanini ko'rdim deganlar mana shu gaplari ham mana shu ayollarni erga nisbatan vafodori kam ekanligini ko'rsatadi shunda bir ayol yo rasululloh nega bunaqa nega bizlarni ya'ni ayollarni ko'pi do'zax ahli ekanmiz deb so'raganda chunki sizlar ko'p qarg'i ekansizlar ko'p qarg'iysizlar va nonko'rlik qilasizlar deganlar ki ollohga nonko'rlik qilamizmi deyishganda de yo'q eringlarga ki nonko'rlik qilasizlar eringlar qilgan yaxshiliklarni inkor qilasizlar shunga noko'rlik qilasizlar er agar sizlarga bir umr yaxshilik qilsayu keyin undan bir yomonlik ko'rib qolsanglar umr bo'yi sendan ro'shnolik ko'rmadim deysizlar deb aytganlar payg'ambar alayhissalom ming afsus ayollarni xo'rqis shunaqa ularni aksari bevafo bo'ladi endi agar alloh taolo biron bir insonga vafodor bir soliha ayol nasib qilgan bo'lsa haqiqatda ham dunyodagi bir eng aziz ne'matga erishgan bo'ladi chunki ayollarni vafodori kam bo'ladi uchinchi ayol erim bo'yi novcha ammo fahmi kalta gapirsam taloq eshitib qolaman gapirmasam muallaqa holda tashlab qo'yadi degan ya'ni bu ayolni so'zini ma'nosi shundan iboratki erimni oldida biron gap gapirsam yo unga bir ish bo'yicha murojaat qilgundek bo'lsam meni darrov taloqqilib yuboradi gapirmasam o'zimga o'zim qolib ketaman menga parvo ham qilmaydi na bir erli va na taloq qilingan muallaq xotindey tashlab qo'yadi eri bor desa eri yo'q eri yo'q desa eri bor bir xillar shunaqa er xotin taloq qilmaydi yarashib yur yashab yuraveradiku ammo er xotinni shundoq beparvo tashlab qo'ygan bo'ladi erim yo'q boshqa bir er quriydi desa emas eri bor bir ayolni bir vaqtni o'zida ikkita erga tegishi mumkin emas eri bor erga tegishi mumkin emas erim borku desa lekin eri unga parvo qilmaydi u bilan bir er xotinlik qilmaydi xuddi shu taloq qilib muallaqa holda tashlab qo'ygan xotindek yuradi bu erlar ayollarga nisbatan bu zulm qilgan bo'ladi bu olloh asrashi uchun shunga xushyor bo'lish kerak eri bor desa yo'q de yo'q de undan bir foydalana ololmasa eri yo'q bir beva hammasiki boshqa erga tegib keta olmasa o'shaning uchun erlar xushyor bo'linglar kimda mana shunaqa sifat mana shunaqa xulq bo'lib qolgan bo'lsa darrov ollohdan tavba qilib bu ayoliga zulm qilishlikdan tiyilish kerak bo'ladi olloh asrlasin demak ayollarga zulm qilishdan saqlanmasa inson mana shunaqa holatga tushib qoladi lh ayoli ham hattoki o'ziga eng yaqin bo'lgan ayoli ham ko'pchilikni ichida uni yomonlashga o'tadi o'zi ayol erini yomonlashi o'zi bir yaxshi sifat emas lekin jonidan o'tib ketgan bo'lsa ayol eri shunchalik bir zulm qilsa unga e'tibor bermasa ko'nglini olmasa ko'nglini olishi yotirsin umuman unga parvo ham qilmasa eri yo'q deb bir tashlab qo'ygan bo'lsa olloh asasin jonidan o'tib ketgan ayol ko'pchilikni ichida mana shunaqa erini bo'lmasa o'ziga eng yaqin kishini yomonlashga o'tib ketadi alloh asrasin shunaqa bo'lib qolishdi hop to'rtinchi ayolni gapiga keldik endi to'rtinchi ayol erim tihoma oqshomi kabi issiq ham emas sovuq ham emas qo'rquv ham zerikish ham yo'q degan ya'ni bu ayol erini tehoma oqshomiga o'xshatmoqda texoma bu arabiston yarim orolidagi qizil dengiz bo'yida joylashgan yerlarni texoma deyiladi bu yerlarni bu joylarni kechalari o'ta mo'tadil tunlari mo'tadil ob havosi yoqimli baxsh joylar ya'ni erini xushmuomala yumshoq tabiat muloyimlik sifatlari bilan sipatlamoqda bu ayol erim bilan tinch osuvda xotirjam yashayman u bilan birga yashar ekanman xavf xatardan yiroqman hech malollik ham sezmayman zerikmayman ham erimni bardagi hayotim xuddi tihoma ahlini holiga o'xshaydi ular tihomaning mo'tadil oqshomidan yurtlarning rohatbaxsh havosidan lazzatda yashaydilar agar mana mana shunaqa ayol erida rozi bo'lsa shunaqa e, hayotdagi eng chiroyli narsalarga o'xshatadi olloh e, uh, asrasin eridan norozi e, bo'lsa aka chiqish qiyin bo'lgan notekis bir tog'larga o'xshatadi uh, yoki oru tuya go'shtlariga o'xshatadi shuning uchun iloji boricha ayollarga nihoyatda chiroyli muomala xuddi shunaqa om oqshomini ah, havosi qanaqa bu o'zini go'zalligi bilan tanilgan sovuq ham emas issiq ham emas shunaqa bo'lishi kerak muomala juda go'zal bo'lishi kerak qo'pol muomala qilmasligi kerak ayoliga nisbatan sovuq muomala qilmasligi kerak ayol xotirjam bir eriga tortinmay gapira oladigan bo'lishi e, kerak qo'rquv nima bilmasman qarang malollikni his etmasman ayol eriga nisbatan mana mana shunaqa xotirjam bir e, gaplashib o'tiradigan tortinmay gaplasha oladigan bo'lishi kerak eri qo'pollik qilib tursa unga uh, sal gapirsa jerkib beradigan bo'lsa ayol ichidagini xotirjam gapira olmaydi eri agar qo'pollik qilmasa unga yaxshi muomala qilsa ayol ham xotirjam eriga gapira oladi tortinmay gapira oladi chunki biladiki eri unga qo'pollik qilmaydi eri bilan gaplashib zerikmaydi eri ham unga yoqimli gaplarni gapiradi ayol kishi tabiatdan o'zi gaplashib ham rohatlanadi o'i erkak ham erkak kishi ham shu o'zi bir ayol er xotin bir biri bilan gaplashib o'tirolmaydigan er xotinlar bor bir biri bilan o'tirib gaplashib o'tir olmaydi faqat shu bir rasmiy munosabatlar unaqa bo'lmasligi kerak ko'chadan er kelganda o'zini o'sha ko'chadagi har xil holatlar bo'lishi mumkin o'sha holatlarni bir ko'nglini yozadigan bir xotin shunaqa sakina bo'lishi kerak suyanchiq bo'lishi kerak eri xotirjam shu ayoliga bir narsalarni gapirsin to'g'ri ko'chadag yoki jamoat yok birodarlarni orasidagi gaplarni gapirib u jamoat sirlarini ko'chadagi erkaklar o'rtasida bo'lgan hamma gapni kelib xotiniga gapirverish bo'lmaydi bu ham lekin o'zi umuman olganda bir e, iymonlashib bir dilini yozadigan bo'lishi kerak ayol ham xuddi shunaqa kuni bilan uyda o'tiradi bola chaqasi bilan e, mayda chuyda bolalar bilan shu oshxona u bu eri kelganda ozgina bir qalbini e, yozib bir eri bilan bir xotirjam gaplashib o'tirsa ko'ngli yoziladi ya'ni eriga nisbatan muhabbat paydo bo'ladi shuni iloji boricha shuni odat qilishimiz kerak o'zimiz ham farzandlarimizga nabiralarimizga ibrat bo'lishimiz kerak bu jihatdan farzandlarga ham shuni nasihat qilishimiz kerakki bundoq er xotin bir biri bilan bundoq gaplashib o'tirishni ham bilishi kerak uning uchun odam ozgina bag'rini kengroq qilish kerak bir biriga toqatliroq sabrliroq bo'lishi kerak bir birini gapini ko'tara bilishi kerak alloh taolo er xotinlarni hammalarimizni qalblarimizni bir birimizga ulfat qilsi so'zlarimizni bir birimizga monatd qilsa o'n milt gaplashsa o'n birinchi milta urushib ketadigan bo'lib qolishdan olloh o'zi assalomu alaykum va rahmatulloh